Assalomu alaykum azizlarim, Telehom Vlogs kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan juda ham mazali bo'lgan Spartak tortini o'rganamiz. Ya'ni katta variantdagi Spartak torti o'rganamiz. Demak, bizga kerak bo'ladigan mahsulotlarni ekran yuzasida hamda opisaniyada qoldirib o'tganman. Bismillah deb ishimizni boshlaymiz. 6 ta tuxumimizni idishimizga butunlay chaqib olamiz hamda 2 stakan shakar solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz tuxum bilan shakarimizni. Hamda bunga 6 osh qoshiq elakdan o'tkazib kakao solamiz. Hamda 1 choy qoshiq suvni solib yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Ketidan 250 margarinni 200 grammni solamiz. 50 grammni esa glazur uchun olib qo'yamiz hamda buni gazga qo'yamiz. So'ngra bunga 150 gram asal solamiz. Hamda shakar bilan margarinni erib ketguniga qadar gazda turadi. So'ngra gazdan olib sovutib olamiz biroz. Yaxshilab sovutishga harakat qilinglar, unaqa issiq holatda un solmanglar. So'ngra bunga biroz qoshiq razrhli sil hamda 5-6 stakan un solamiz, ya'ni unimizni asta-sekinlik bilan solamiz. Birdaniga hamma unni qo'shib yubormanglar. Mana shuni birinchi venchik yoki qoshiq yordamida aralashtirib olamiz. Unni yaxshilab yedirib yuboringlar. Mana yana unimizni qolganini shuna qilib oz-ozdan qo'shib, xamirimizni qorishni boshlaymiz. So'ngra buni stolimiz ustiga ozroqqina un sepib, xamirimizni stol ustiga olamiz. Hamda yana ustidan ozroq un sepib, unimizni yaxshilab yedirib yuboramiz. Unaqa ko'p un qo'shib yubormanglar. Xamirimiz qattiq xamir bo'lmasligi kerak, juda ham yumshoq xamir bo'ladi, qo'lga yopishmaydigan. Mana shunday qilib unlarni yedirib yuborasizlar, yaxshilab mushlab. So'ngra buni o'rtasidan teng ikkiga bo'lib olamiz. Hamda bir-biriga qarama-qarshi qo'yib olamiz. Yaxshilab tekislab olib, pichoq yordamida teng to'rt qismga bo'lib olamiz. Bir xil bo'laklarga bo'lishga harakat qilinglar, bo'lmasa juda ham pishganda bittasi semiz, bittasi ozg'in bo'lib, xunuk bo'lib qoladi ko'rishlarimiz. Bo'lib olgan xamirlarimizdan shunaqa chiroyli qilib yumaloqchalarni yasab olamiz. Mana ko'rganingizdek, hammasiga birdek qilib taqsimladim. So'ngra buni tarelkaga hammasini qo'yib olib, ustidan selofan yopib, birin-ketin zuvalachalarimizni yasashni boshlaymiz, yoyishni, ya'ni mana shunday qilib o'qlov yordamida yoyib olamiz, ya'ni tagiga pergament qog'oz hamda ustiga ham kesib olingan formali pergament qog'oz qo'yib, o'sha formali qilib yoyib olamiz. Mana yoyib ham oldik. Endi buni listimizga olib, ustidan vilka yordamida biroz teshiklar qilib olamiz. Bo'lmasa ishib xunuk bo'lib ketadi, tekis bo'lib chiqmaydi. Hamda buni 200 gradusda 8-10 minut davomida pishirib olamiz. Mana pishib chiqdi azizlarim. Juda ham tez pishadi bu. Ehtiyot bo'lar, kuyib qolmasin. Hamda shunday qilib qolgan ko'rishlarimizni ham pishirib olamiz. Общий menda 8 ta ko'rish chiqdi. Mana ko'rishlarimizni ko'ryapsizlar. Buni qotib qolmasligi uchun ustiga selofan yopib qo'yinglar. So'ngra ungacha kremimizni tayyorlab turamiz. Kremimiz uchun 1 litr qaymoq, 800 ml sukushonka hamda 1 pochka vanilin ketadi. Mana qaymog'im quyuq bo'lguncha ozroq sut qo'shib oldim. Endi vanilinni qo'shamiz. Hamda mikserda baland oborotda krem holatiga kelguniga qadar mikser qilib olamiz. Me'yordan ortiq ko'p mikser qilib yubormanglar, bo'lmasa kremlaring chirib tushadi. Mana kremimiz ham tayyor bo'ldi. Shunday quyuqlikda bo'ladi. So'ngra krem bilan tortimizni yig'ishni boshlaymiz. Avvalo kremda ozginasini listimizga shuna qilib so'kib olamiz. So'ngra ko'rishimizni qo'yib olamiz. Hamda kremimizni
teng 8 bo'lakka bo'lib olamiz. Chunki 8 ta ko'rish bo'lganligi uchun 8 bo'lakka bo'lib oldim hamda barakali qilib surkab olamiz. Hamma joyga birdek qilib surkashga harakat qilinglar. Bitta joyda kamroq, bitta joyda ko'proq bo'lib qolmasin. Bo'lmasa, keskaninglarda juda ham xunuk bo'lib chiqadi. Xuddi shunday qilib, qolgan ko'rishlarimizni ham ustiga birin-ketin ketma-ketlikda qo'yib, kremlarimizni surkab olamiz. Aytganimdek, hamma joyga birdek qilib surkanglar. Mana surkab ham oldik. Endi bunisi oxirgi qavati. Mana hamma kremlarni surkab olamiz. Surkab olgan kremlarimizni avvalo birinchi navbatda chekkasiga shunaqa qilib surkab olamiz, so'ngra ust qavatiga surkaymiz. Chekkalarni yaxshilab surkashga harakat qilinglar. Bir tekisda qilib ust qavatiga kam surkalgani, chunki hozir bunga glazur qilamiz. Shuning uchun unaqa ust qavatiga ko'p krem kerak emas. Glazurni o'zi ham yumshatib yuboradi tortimizni. Mana to'rtta tarafiga ham kremlarimizni surkab bo'lganimizdan so'ng, ustki qavatiga ham qolgan kremlarni bir tekisda qilib surkab chiqamiz. Azizlarim, buni kremi juda ham mazali, to'rtimiz juda ham yumshatib, juda ham mazali qiladi. Mana shunday qilib kremlarimizni ham surkab oldik. Endi chekkasiga tegib qolgan kremlarni shunday qilib artib olamiz hamda buni morozilnikka 30-40 minut davomida qo'yib qo'yamiz kremlar qotguniga qadar. So'ngra buni ustiga glazur tayyorlashni boshlaymiz. 6 osh qoshiq shakar hamda 3 osh qoshiq kakao hamda 6-8 osh qoshiq sutimizni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Qumoqlar qolib ketmasin, yaxshilab aralashtiringlar. So'ngra buni gazga, olovga qo'yamiz hamda yaxshilab aralashtirib turamiz. Yaxshilab tinimsiz aralashtirib turinglar, bo'lmasa tagi yopib ketadi. So'ngra qaynash darajasiga yetganidan so'ng 5-10 sekund qaynaydi hamda o'chiramiz. Unaqa ko'p qaynatib yubormanglar, bo'lmasa glazurimiz xira bo'lib qoladi. 5-10 sekunddan so'ng tagini o'chiramiz hamda bunga 50 gram sariyog' solamiz. Sariyog' erib ketguniga qadar yaxshilab aralashtirib olamiz. Juda ham mazali, juda ham chiroyli yaltirab chiqadigan glazur bo'ladi. Hamda bu glazurimizni biroz sovutib olganimizdan so'ng muzlatgichdan olgan tortimizni ustiga shunaqa qilib surkab olsak bo'ladi. Ozrog'ini olib qolamiz bezatish uchun. So'ngra ustiga shunday qilib tezlik bilan hamma joyga birdek qilib surkab olamiz. Tezroq ishlashga harakat qilinglar, bo'lmasa krem bilan glazur aralashib ketib, juda ham xunuk bo'lib qolishi mumkin. Mana shunday qilib hamma joyga birdek qilib surkab olamiz. Hamda buni xohishga qarab bo'laklarga bo'lib olamiz. Men zakazga qilganim uchun bo'laklarga bo'lib oldim. Sizlar bo'laklarga bo'lmasdan ham ustini xohishga qarab bezatishingiz mumkin. Bezatmasangiz ham bo'ladi. O'zi ham shunday shokoladni bo'lib juda ham chiroyli bo'lib chiqadi. Mana men shunday qilib maydaroq bo'laklarga bo'lib oldim. Mana ko'rdingiz qanaqa bo'laklarga bo'lib olganimni. So'ngra buni ustiga xohishga qarab shunaqa molochni glazur qilib olib, ustiga chizib oldim shokoladdan, ya'ni shokolad bilan qaymoqni vodinoy banyada 50 gram plitkaga 50 gram qaymoq solib vodinoy banya qilib eritib olasizlar. Mana shunday qilib, so'ngra shokoladni biroz sovutib, ustiga shunaqa bezak qilib qila olasizlar. Mana ko'rdingizmi, qanaqa chiroyli bo'lib chiqadi. Azizlarim, albatta sizlarga ham tavsiya qilaman, qilib ko'ringlar. Agarda kanalimda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya, ya'ni obuna tugmachasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin, hamda yonida qo'ng'iroqcha tugmachasi bor, uni ham bosib qo'yinglar.
hamma videolarimni qoldirmasdan ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Shunda mana ko'ryapsizlar qanaqa ichim zo'r chiqqanini. Albatta video yoqqan bo'lsa like ham bosing. Bu men uchun juda ham muhim. Kelgusi videolarimda ko'rishguncha Allohim sizlarni o'z panohida asrasin.